Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi hamda davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan Do'stlik tumanidagi Manas 14 yo'l patrul xizmat maskanida tezkor tadbir o'tkazildi. Xususan Termiz Toshkent yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Toshkent shahri Yunusobod tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro boshqaruvidagi Cobalt to'xtatilib, xolislar ishtirokida avtomashina ko'zdan kechirilgan. Haydovchi hamda yo'lovchilar shaxsiy tintuv qilingan. Tekshiruvda Surxondaryo viloyati Boysun tumani Yuqori Mochoy qishlog'ida yashovchi 1979-yil tug'ilgan fuqaroning yonidagi sumkasida 200 gram og'irlikda gashish giyohvandlik moddasi borligi aniqlanib, tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan. Qayd etish joiz 44 yoshli 3 nafar farzandning otasi muqaddam o'zlashtirish yoki rasrata yo'li bilan talon-taroj qilish, firibgarlik, savdo yoki xizmat ko'rsatish qoidalarini buzish hamda faoliyat bilan litsenziyasiz shug'ullanganligi uchun sudlangan.